Mana Nexus 3imiz tayyor bo'ldi. Unga qilingan ishlarni polni boshidan aytib o'taman. Polni shu izolyatsiya qildi. Xo'p, polni salonga ko'pring, matovi. Mercedes deflektorli qo'ydi, yonadigan G-Class. Polni salon tablo, освещение mana pechkalarniga. Mana bu regulirovkalarning hammasi dumaloq qilindi. Apparatura taqildi, mana karazera P01 mikrofon qo'yildi, mikrofonni biri. Mana matovi akoprint, akoprintlarni ko'rishingiz mumkin. Hamma narsasi вообще idealni chiqdi. Skromniy navorot bo'ldi, mana AMG rul. Mercedes-ga stiklo podyomniklari ham ko'rishingiz mumkin. Ishi zo'r chiqdi. Kimga shunaqa navorotlar kerak bo'lsa telefon nomerlarini yozamiz. Telefon qilib murojaat qilsanglar, qilib beramiz. Что, брат, ты хочешь, хочешь, надо, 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 надо,